oldida odamlar qozonda osh, tandirda somsa, hoynahoy bu yerda to'y bo'lyapti deb o'ylayotgandirsiz. Yo'q, bu safargi tantana biroz boshqacha. Rasmiy mehmonlar va ko'plab ko'ngilli insonlarni bir joyga to'plagan mazkur yig'in quyoshli bolajonlar uchun. Poytaxtdagi 2-katta Chilonzor mahallasida joylashgan xonadonda Tabassum inklyuziv ustaxonasi ochildi. Quyoshli olam nodavlat notijorat tashkiloti tashabbusi va UNICEFning O'zbekistondagi vakolatxonasi hamkorligida amalga oshirilgan mazkur loyiha aqliy rivojlanishda nuqsonga ega bo'lgan o'smirlarning hunar o'rganishi va jamiyat hayotida faol ishtirok etishiga yordam berish uchun mo'ljallangan. Ziyoda, kun davomida nechta o'quvchiga o'zi dars o'tasizlar? Kun davomida 7-8 ta o'quvchiga o'tamiz, lekin bizda ustaxonamiz 20 kishiga mo'ljallangan. O'quvchilarni bir xil boshqa mashg'ulotlari ham bo'lgani uchun bir xillarda kunora keladigan o'quvchilar ham bor. 10 tadan oshiq o'quvchimiz har kuni kelishadi. Bu xonamizda kulolchilik darslari o'tiladi. Yana undan tashqari bizda o'quvchilar tikish darsini ham olishadi, keyin undan tashqari shag'am, sovun quyishlarni ham o'rganishadi. Necha yoshsiz? 19. 19? Aynan qaysi biri siz yasaganlik olib chiqib yo'da? Endi bo'yingizlar bularni, to'g'rimi? To'g'ri. Mana bu esdalik sovg'alari ham aynan quyoshli bolalar tomonidan yasalgan. Endi ular faqat ko'rgazmalardangina o'rin olmaydi, balki sotuvga chiqarilishi ham yo'lga qo'yiladi. Loyihani o'ziga xos tomoni bolalar pul topishni o'rgansin. Ne только yasashni, no sotishni ham o'rgansin. Masalan, uyda o'tirib qolgan bolalar nima qilishadi? Ertalab turishadi, tayyor ovqat yeyishadi, uxlashadi, multik ko'rishadi. Demak, qanaqadir joy bo'lishi kerak. Bularni o'rgatib, o'qitib, nafaqat oilasiga, o'ziga, oilasiga foyda keltiruvchi shaxs bo'lishga hissamizni qo'shishga harakat qildik. Bu endi nafaqat kulolchilik, biza masalan tikish, sovun yasash, sham yasash, mana ovqat pishiramiz. Dars o'tishga bizda mana 3 ta masterimiz bor. Uchalasi ham Kamoliddin Bekzodni tugatgan diplomированный rassom, kulolchilar. Undan tashqari 2 ta tutorimiz bor. Bu tutorlarimizning asosiy vazifasi shu bolalarimizni mehnat faoliyatini nazorat qilish. Birgalikda mana tozalik ishlarini qilishadi, ishlagan joylarini yig'ishtirishadi. Umumiy qamrovimiz hozir 20 ta doimiy bolamiz bor. Undan tashqari o'sha maktablardan olib kelamiz, master klasslar bilan chiqamiz, master klasslarni botda taklif qilamiz. O'zi ko'p bo'lgani yo'q. Bir oy bo'ldi boshlanganiga bu maktabni hozir mana rasmiy ochilish marosimida turibmiz va bu maktabda demak o'sha birinchidan o'qituvchilarni professionalligi menga yoqyapti. O'sha Kamoliddin Bekzod nomidagi o'sha institutimizda, rassomchilik institutini ustozlari kelib bularga dars berishyapti. Hammasi jiddiy va men o'ylaymanki, kelajakda mana shu bizning farzandlarimiz ham kasb egallab, kelajakda o'zlarini jamiyatda o'rinlarini topishadi deb o'ylayman. Farzandini ushbu loyihaga olib kelgan onalarning fikricha, hunarmandchilik to'garaklari bolalarda ijobiy o'zgarishlarni yuzaga keltirgan. Xususan, ularda nutq yaxshilanishi, motorika rivojlanishi kabi holatlar kuzatilgan. Planetalar, shaharlar, hayvon, machoqlar. O'zi tizim. Usta tizimki bo'yadim. Necha yoshsiz? Men 19 yoshdaman. 19 yoshsiz. Ha. Nimalarga qiziqasiz rasm chizishda? Rasm chizish, har xil. Masalan, Sony, o'ynash, telefon, o'ynash. Bu loyihaga qachondan beri qatnashyapsiz? Bu hay. Bir oydan beri? Aha. Nima ko'proq yoqdi loyiha davomida sizga? Rasmlar. Bizning bolalarda mana Down sindromi tug'ilgan bolalarda nutqda juda ham ko'p kamchiligi nutqdan bo'ladi. Mayda motorikalar yaxshi rivojlanishni boshladi. Nutqda o'zgarish bo'ldi. Gaplarini bemalol qura olishiga mana shu to'garakni juda ham ahamiyati ko'p bo'ldi. Sportga boramiz. Ta'lim bilan shug'ullanamiz. Ayni paytda qo'l mehnati juda ham kerakli narsa edi. Mana keyinchalik ham o'sganda, o'sha voyaga yetganida ham bitta bir hunari bo'lgani juda ham yaxshi.
man ona sifatida juda ham xursandman. Bolam mana shu jamiyatda o'zini o'rnini topishda mana shu to'garakda juda ham hissasi katta. Hozir jamiyatimizda umuman nogironligi bor insonlar yaratgan mahsulotlarni sotib olish, xarid qilish, ularga bozor paydo bo'lgan ekanda. Lekin shu bolalarni o'zini olib kelish masala bo'lib turibdi ekan hozir shu loyiha doirasida. Men mana shu imkoniyatdan foydalanib uyda o'tirgan, mana Boburga o'xshagan agar kimdir farzandi bo'lsa, masalan, ularni qayerga ishga joylashib bilmayotgan bo'lsa, mana shu Tabassum ustaxonasiga olib kelishlarini va ularni kelajakda kasb egasi, qandaydir bir jamiyatga kori tegadigan bir inson bo'lib yetishlariga imkoniyat yaratib berishlarini so'ragan bo'lardim.